Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali Zulayho Boyxonovaning biografiyasiga to'xtalib o'tamiz. Zulayho Boyxonova 1963-yil 28-aprel kuni Namangan viloyatida tavallud topdi. 1980-yil maktabni tugatib, 1981-yil Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat san'at institutining musiqali drama fakultetini tamomladi. 1986-yil oliygohni bitirib, Muqimiy nomidagi musiqa va drama teatriga ishga kiradi. Teatrda u juda ko'p spektakllarda bosh rollarni ijro etdi. Teatr san'atidagi xizmatlari va takrorlanmas qo'shiqlari uchun 1996-yil Zulayho Boyxonova O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni berildi. 2003-yil esa O'zbekiston xalq artisti mukofotiga ega bo'ldi. 2005-yilda Zulayho Boyxonova Madaniyat va sport vazirligi tomonidan Sahnamiz farishtasi nomi bilan taqdirlandi. Undan tashqari xonanda bir qancha davlatlarga gastrol konsert safarlariga ham borgan. AQSh, Fransiya, Belgiya, Polsha, Germaniya, Pokiston, Hindiston, Xitoy, Turkiya, Rossiya, Janubiy Koreya, Misr, Saudiya Arabistoni. Hozirgi kunda xonanda ustozi Abdulhoshim Ismoilov boshchiligida Ofarin ansamblining xonandasi bo'lib ishlaydi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.